Salam aleyküm, aziz vatandaşlar. 25. oktyabr 2022 yılı. Resimiz Toshkentdan Novosibirskga yo'lga chiqdi. Aziz vatandaşlar, mana. Odamimiz kam, lekin naqral yo'namiz ketyapti. Opa, haqiqatan ham ketayotganmi shu Toshkentdan Novosibirskga yo'nalish emin deylami Toshkentdan? Yaxshi avtobus yoqdimi? Zaryadchilar bor ekanmi? Yaxshimi? Kansanerlari hammasi bor, mana televizorlarimiz bor. Aziz vatandoshlar, agar videomiz yoqqansa, bir donalik bosib qo'yishlaringizni so'raymiz. Bu videomiz keng tarqalishi uchun.